Mustafa Baba zamanından 100 min som ikelenge boldu, başka boldu. Akacan hiç kim alışmaydı? Aynen. Ben Tacikistan. Tacikistanlık parma kanı karındoş. Mani. Ben ipten taş karıgan Akacan. Mana men on kolumna Qashqadaryoni yosh og'ir vaznli kurashchi tavaqqo olish yeribdi. Necha ming duo beryapman bo'lsa bo'ldi. Marat. Bo'ldi, rahmat. Ikkalas, Marat, ikkalas rozimi? Ya, rozi bo'lsa-da ikkalas. Ikki meni quchoqlashtirding, bunday deyapmasan. Mehr, ikkalangiz meni oldingiz, yaxshi, Marat. Rahmat, Maratjon. Sen yonib turib to'y boshqaryapsan, bu halol, deya ki. Bu katta xolamning uyi emas edi. Hurmatingizni qildingmi? Qara berdingmi? Ya, quchoqlashdim, ya chiqib ketdim o'zi, hech narsa bo'ldi. Do'stlarning hammasiga juda katta so'z aytaman. Bitta odam kelsin. Tavoq qo'yilmaydi, baraka topkirlar, keling mana shu tavoqdek qilib qo'yaveramiz biz. Qozi bo'lsa. Qozi bo'lsa. Az qilma. Ey, shu yerda bormi, kiyash olishadi, kiyash. Mana bu. Ha, senga beraman. Qashqadaryodan aziz polvon voya Qashqadaryoni bitta g'alaba qozondi. Qashqadaryodan Sherbek polvon bitta Surxondaryoni bosib g'alaba qozondi. Ikkovini qo'yyapmiz. 91 yil bolalar nomidan Badal Hokkis 1 million 800 ming klubi. Hali shu yigitlar shu yerda 2 million deb qiladi kerak bo'lsa. Olim qara, chesta qara. 1 million 800 ming. Kim bekadi? Nurda. Do'shot aka. Qarozim. Qarozim bekadi. Uzun. Uzun, ha? Uzun. Dur adash. Aynamas to'xtatma. Nafas ol, qochmasa. Qoch. Hey, eshitamiz. Mirbek bekarmi? Otalik bobosi nomidan 100 dollar 300 so'm bir tonni bor. Xudo xolanda qarang. Chegara 1 km. Hamma narsa bir. Faqat hokimiyat boshqa, atsa hamma Mira,
Çetraftor. Jora. Kaytaga, yaqinga, kaytaga. Qosh qilmadi, 5 minut maslahat bo'ladi. Chiqib tura olmaysan, chiqib tura. O'zingiz hisoblaysiz, o'g'lim. Bitta yana. Hamma o'tiradi, mana shu yerda. Hamma o'tiradi. Hamma. Zo'r ham zo'r. Yaxshi, o'tir. Eshting. Mana mikrofon ochib. Aziz Surxondaryo. O'rtada bekor. Qarangizlar, ancha bo'lgan bo'lsa, vaziyatni ko'ringiz. Basta chiq, chiq dostlar. Sheralxon. Sheral juray, kelma davriga. Thank you.
Otur akayım. Hey! Bana müdahale et. Hamba joyining hujumi o'r bo'ladi. Eshitamiz. Qorag'undan polvon. Jaloliddin polvon. Qorag'undan. Bu ko'chaga qolishadi dedi. Qorag'undan Jalol polvon. Hozirda polvon nishondan Qashqadaryo. Jangda polvon Samarqanddan. Mirjalol polvon huzuridan. Sherali Sho'rayev prezidentimizning 50 ming dollardan O'zbekistondan hali qo'g'ilib turgan nor tuyasi bor. Birinchi tovoq. Ustiga yana qo'shamiz qo'ltaylashiga qo'y. Hayda Qashqadaryodan mana Sherali balon o'tirdi. Qirg'andaryo, Xorazm. Ikkita uchta o'tirsak ham qanday qo'yamiz? Hayda qurban. Bir ko'zdan bo'lsa Sheraliga. Hayda, mana. Nechta jo'zon kim so'rab yotibdi? Ha, chetdan chiqadi dedi. Sheraliga, qon palon, hayda, yana kim? Qon palon, hayda. Qanotdan qo'yam. Sheral palvonga bizda nom sot yoshini ham hurmat qilamiz. Birinchisi Kami palvon, ikkinchisi Qutlug' palvon Dinovdan, uchinchisi Jonga Samarqanddan. Uchovi bilan o'tira oldi. Bolta jam qiling, eng mos bo'ldi. Sherbek polvon bilan Azizbek polvonni ichiga ajratishdi.